Lada Vesta mashinamiz 3-chi pokoleniya gaz qo'yilgan. Bunga hozir gaz ustanovka bo'lib, programmirovka keldi mashina. Dvux rejimli, multirejimli prashivkasini yozib beramiz. Demak, 2-chi datchik kislorodidan ishlaydi 2-chi rejimi. Programmasini tuning qildik, Chip Tuning Pro 7 bilan. Hozir programmirovka protsedurasida yurishlar vabshe chotki bo'ldi. Buni birinchi bir rejimli programmada test qilib ko'rdik. Judayam chiroyli yurdi, yurishlari, tortishlari egasiga yoqdi. Hozir ikkinchi videoda yana programmirovkadan keyin test drive qilib ko'ramiz. Kimga shunaqa Lada Vesta, Lada X-Ray bo'yicha gaz benzin programmirovkasi kerak bo'lsa, yakka qarag'osh servisga murojaat qilinglar, Jizzax avtodiagnostika Telegram kanaliga murojaat qilinglar. Kelishtirib, chotki qilib qilib beramiz. Именно avtodiagnostikani kuzatib boradiganlar uchun shu sohaga shogirdlar ham tayyorlab beramiz. Bemalol murojaat qilinglar. Jizzax avtodiagnostika kanaliga Instagram, Facebook sahifalarimizni ham kuzatib boringlar, podpisatsiya qilinglar.